Assalomu alaykum aziz obunachilar va aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek doktor Sabirov. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz va bu videomni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, bu video tagiga like bosish va kanalimga a'zo bo'lish, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib ishingizdan chiqmasin. Ha, aytgancha qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Bu bizning keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi azizlar. Azizlar, bugün gaplashib o'tadigan mavzuyimiz, ya'ni bugün sizlarga aytib beradigan mavzuyim bu 18 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan ayollarning 1 yil davomida qanday tekshiruvlardan o'tishi kerakligi haqida aytib o'taman. Bu tekshiruvlar nimaga kerak deb aytishingiz mumkin azizlar. Bu tekshiruvlar birinchi navbatda ayollarni sog'lom bo'lishiga va albatta sog'lom farzand ko'rishi uchun juda ham muhim hisoblanadi. Shuning uchun albatta hozir aytib o'tadigan tekshiruvlarimni qo'lingizga ruchka va qog'oz olib, albatta yozib qo'ysangiz, bu sizga asq otadi degan umiddaman azizlar. Azizlar, unda vaqtni cho'zmasdan boshladik. Azizlar, oldindan uzr so'rab qolaman. Bugungi videoliklarimiz shu ko'rinishda bo'ladi. Albatta to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Unda azizlar mavzuni boshladik. Yiliga bir marta ayollarimiz kamida yiliga bir marta terapevt ko'rigidan o'tish kerak bo'ladi. Nima uchun terapevt ko'rigidan o'tish kerak? Birinchi navbatda bu albatta siz qon bosimingizni общий анализ кровi, ya'ni umumiy qon analizi, umumiy sidik analizi, qonning biokimyoviy tahlili. Albatta shularni topshirib, tekshirib turishingiz kerak bo'ladi. İkincisi, 6 oyda bir marta stomatolog ko'rigiga albatta borish kerak bo'ladi. Sababi har qanday tish kasalliklari bilan siz bütün organizmingizni zararlab qo'yishingiz mümkün. Birinchi navbatda bu karies. Albatta kariesni o'z vaqtida davolamasa, har qanday infeksiya tushish natijasida reumatizm va shunga o'xshash boshqa bir kasalliklar kelib chiqish ehtimoli yuqori. Uchinchisi bu yiliga bir marta ko'krak qafasi organlarining fluorografiyasi yoki rentgenografiyasi. Albatta sog'lom o'pka bu sog'lom tana demakdir. Shuning uchun o'pkamizni bir marta yiliga bir marta fluorografiya yoki rentgenografiya qilib turish kerak bo'ladi. To'rtinchisi bu dermatolog ko'rigi. Ha, yiliga bir marta dermatolog ko'rigiga uchrashib turish kerak bo'ladi. Beshinchisi, eng keraklardan biri bu ginekologga yiliga bir marta tashrif buyurish kerak bo'ladi. Albatta ginekolog sizni boshidan oxirigacha yaxshilab tekshirishi kerak bo'ladi. Sababi ginekolog ko'rigidan keyin siz homiladorlikni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, albatta ginekolog ko'rigi sizga juda ham muhim hisoblanadi. Keyingisi yiliga bir marta ultratovush tekshiruvi. Ya'ni matka, jinsiy a'zo organlarini ultratovush tekshiruvi. Odatda bu siklning, ya'ni menstrual siklning 5-7 kunida o'zi qilish kerak bo'ladi. Keyingisi 7-chi sut bezlarini o'z-o'zini tekshirish, ya'ni oyiga bir marta, kamida oyiga bir marta sut bezlaringizni palpasiya qilib, ya'ni ushlab ko'rib tekshirishingiz kerak bo'ladi. Albatta har qanday qattiq yoki bo'sh bo'lmagan, konsistensiyasi o'zgargan bo'lsa, albatta mamolog ko'rigiga uchrashingiz kerak bo'ladi. Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali klinikasi sizga o'z tibbiy xizmat turlarini taklif etadi. Klinikamizda terapevt, bolalar va kattalar xirurglari, nevropatolog, pediatr, allergolog, kardiolog, endokrinolog, gematolog, lor surdolog, fizioterapevt, neyropsixolog, psixoterapevt, rentgenolog kabi yo'nalishlar bo'yicha tibbiyot fanlari doktori, professorlar, tibbiyot fanlari nomzodi, dotsentlar va oliy toifali shifokorlar malakali xizmat ko'rsatadi. Bizdagi zamonaviy MRT apparati viloyat bo'yicha eng arzon va sifatli tekshirish imkonini beradi. Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali klinikasi. Sog'lig'ingiz ishonchli qo'llarda. Keyingisi sizlar yiliga bir marta sut bezlarining ultratovush tekshiruvi. Ha, aytib o'tganimdek, har qanday o'zgarish sut bezlardagi sizni mamolog ko'rigi va o'ziga tushishingizga sabab bo'ladi. 9-chi emlash.
Ha, albatta, emlashni o'z vaqtida olib turish bu juda ham muhim hisoblanadi. Oxirgisi, ya'ni 10-chisi jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklar uchun testlar. Albatta, infeksiyangizga uchrashib turish kerak bo'ladi. Bu jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklar juda ham xavfli hisoblanadi. Albatta, bu sizni birinchi navbatda sizni organizmingizga va sizni bo'lajak farzandingizga juda ham ta'sir qilish ehtimoli yuqori. Azizlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Albatta, hozirga aytib o'tgan 10 ta ko'rigimizni 1 yil davomida qilib tursangiz, sog'-salomat yurasiz va sog'lom farzand ko'rishga sizda katta ehtimol bo'ladi. Azizlar, bizni kuzatishda davom eting, kanalimizga a'zo bo'lish va mana shu video tagiga o'zingizni fikringizni yozib qoldirish yoki o'zingizni savolingiz bo'lsa, yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan doktor Sabirov bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.